Odamlarda nimaga muammo bo'ladi? Muammosi yo'q odam yo'q. Lekin odamlarda nimaga muammo bo'ladi? Endi mana qarang. Mashinson. İnsan o'zi bilan o'zi urushishni boshlaydi. Ya'ni odamlarning birinchi muammosi o'zi bilan o'zi chiqishmasligi. Mana yangi flomaster ekan, masaladan uyalib ochishga harakat qildim. Keyin o'ylab ko'rdim. İnsan mana shunaqa yangi upakovkada tug'iladi. Yangi upakovkada tug'iladi. U har taraflama hali hiç qanaqa ziyon yetkazilmagan. Siyohat tugamagan, bir joy chizilmagan, yerda bir oyoq osti bo'lmagan yangi. Men ochdim, ko'rdinglar mana. Pakovkasini ham tashadim. Endi inson ham xuddi mana shunaqa oppoq bo'lib tug'ilgandan keyin nimagadir o'zi bilan o'zi urushishni boshlaydi. İnsan o'zi bilan o'zi urushayotganida o'zini yomonlaydi. Ya'ni qarang. Fikrlari o'ziga yoqmaydi. O'zini xatti-harakati o'ziga yoqmaydi. O'zini qandayligi o'zini qoniqtirmaydi. Zemisoppa, bu hadib, men bu buyoqqa qarab nimani qidiryapsiz deganda nomlanishni qidiryapman. Nomlar juda ham ajoyibdi. Insonni o'zi bilan o'zi chiqishmasligini nomlari o'zini ojiz his qilish. O'zidan nafratlanish. O'zidan ko'ngli to'lmaslik. O'zini urishib turadigan. O'zini uyaltiradigan. O'zini bahosini yerga uradigan. O'zidan ayb qidiradigan, boshqalarni o'zidan ustun ko'radigan. Qarang, bu narsalarni topish qiyinda, shuning uchun qaytadan yozganlarimni o'qib ko'rdim. O'zini uyaltiradigan, mana o'zini uyaltiryapti. O'zini jazolayapti, o'zini xatti-harakatini, yurgan yo'llarini, qilgan qiliqlarini, qo'ldan kelgan ishlarini, gapirgan gaplarini, ko'rgan voqealarini hammasini yomonlayapti. Bir marta o'zi bilan o'zi chiqishmayapti. Mana shu yerdan muammo kelib chiqadi. Ya'ni birinchi muammo insonni o'zi bilan o'zi chiqishmasligi muammosi. O'zi bilan o'zi kelisha olmasligi muammosi. Nimaga ko'p narsani bilasan, pul topa olmaysan? Nimaga ana u sendan kam biladi, ko'p pul topadi? Nimaga qo'lingdan keladi-yu, qila olmaysan? Nimaga chiqisha olmaysan? Ular yomon, o'zini oqlash uchun inson o'zini himoya qilish uchun boshqalarni ayblaydi. U makkorroq edi. U halol emas edi. U senga qaraganda nopoklik qildi. U uddabronlik qildi. Sen to'g'ri gap yuzga tekis gapni aytadiganing uchun natijaga erishmading. U aldamchi yo'l bilan erishib oldi. Mana inson boshqalarni ayblaganida o'zini himoya qiladi. O'zini aybsiz his qilish uchun boshqalarni ayblaydi. Agar o'zini ayblasa, inson battar qiynaladi. Sen yomonsan. Qo'lingdan kelmadi. Chiqisha olmading. Chiqishi bo'lmaydi, chunki ular yomon, unaqa odamlar bilan chiqishi bo'lmaydi. Insonni qarang, hamma joyi qulflandi. Endi nima boshlanadi? Endi kasallik boshlanadi. Kasallik boshlanishidan oldin ikkinchi muammo, ya'ni insonlarni boshqa insonlar bilan chiqishida muammo boshlanadi. Mana bu inson boshqa bir insonga qaraganida o'zidagi muammolardan kelib chiqib qaraydi. O'zida qanaqa muammo bor? O'zi yomon, o'zini uyaltiryapti, o'zini yomonlayapti, o'zidan qoniqmayapti.
Endi boshqa ustun bo'lsa, boshqa ustun mendan demaydi. U yomon deydi. U boshqa egri yo'llar bilan erishdi deydi. Buni otini baxillik, chiqoralik, boshqalar bilan chiqisholmaslik, jahl qilish, asabiy bo'lish. Asabiy bo'lish nega? Asabiy bo'ladi-da. Ya'ni kommunikatsiya foydali emas, ziyon kommunikatsiya. Demak, birinchi muammo o'zingiz bilan chiqishmaslik, ikkinchi muammo o'zi bilan chiqishmagan odam atrofdagilar bilan chiqishmasligi paydo bo'ladi. Atrofdagilar bilan chiqishmaslik kim bilan? Farzand bilan chiqishmaslik, farzandini uradi. Turmush o'rtoq bilan chiqishmaslik, turmush o'rtog'iga o'zidagi qoniqmaslikni unga bildiradi. Men nega xotin qilib olding? Nimaga meni shuncha to'ldirishing kerak bo'lgan joylarimni to'ldirmayapsan? Nega pul bermayapsan? Nega yaxshi kiyintirmayapsan? Nega hurmat qilmayapsan? Nega mashina mindirmayapsan? Nimaga yaxshi gapirmayapsan? Ya'ni agressiv muomala yoki noluvchi muomala. Iltimos, meni ham tushuninglar. Nima meni tushunmaysizlar? Erbop nima qilib qo'yding? Meni shunchalik o'zimdan voz kechib, o'zimni qurbon qilib yashaganimni qachon qadriga yetasan? Nolish yoki agressiv urushga borish. Demak, birinchi muammo o'zi bilan chiqishmagan odam atrofdagilar bilan chiqishmaydi. Uchinchi muammo atrofdagilar bilan chiqishmagan odam ishxonada ham chiqishmaydi. Bu pul muammosi. Ya'ni o'sha atrofdagi sotsiumdagi hamma narsadan chiqishmaslikni boshlaydi. Bog'chaga boradi, urushib keladi, ota-onalar majlisida aytib qoladi. Pulli muammolarda bergisi kelmaydi yoki olgisi kelmaydi, ishxonada boshliq bilan, yonidagi bilan, hamma bilan urushib qoladi. Uchinchi muammo insonlarning hayotidagi uchinchi muammo bu ish muammosi. Ya'ni ishxonada muammo. Agar ish bo'lmasa, qo'shnilar bilan muammo, yaqinlar bilan muammo, ya'ni o'sha sotsial kommunikatsiyaning hamma jabhalarida muammo. Farzand, ota-ona, ishxona, begona bilan ham muammo. Kelajak bilan ham muammo bor. Nima bo'lar ekan? Nima bo'lar ekan? Xavotirdaman, qo'rquvdaman. Nima bo'lar ekan? Nima bo'lar ekan? Oldindan harakat qilib qo'yay, oldindan uy olib qo'yay, oldindan to'yda harakatini qilay, oldindan sep yig'ib qo'yay. Ya'ni o'zingda muammo, atrofda muammo, kelajakda muammo. Endi tanadagi muammolarni ko'rib chiqamiz. Demak, inson o'zi bilan o'zi chiqishmaganda asabiy bo'lgandan keyin arterial qon bosimi baland bo'ladi. Ya'ni bu kasallar arterial qon bosimi balandligi kasalligiga duchor bo'lishadi. O'zidan ayb qidirib, o'zini ha deb urishgandan keyin teridagi qichima yoki yara, toshma, agar yosh o'smirlar bo'lsa, ugri, shunaqa kasalliklar bo'ladi. Ich qotishi muammosi bo'ladi. Bosh og'rig'i muammosi bo'ladi. Noluvchilarda tez-tez shamollash bo'ladi. Quloq og'rishi bo'ladi. Immunitet pastga tushib ketadi. Sababi bu o'zi bilan o'zi chiqishmayapti. Tanasi nima qilishini bilmayapti. Tanasi aqlli tana emas. U nima qilishni so'raydi? Agar inson o'zi bilan o'zi chiqishmayotgan bo'lsa, qon bosimi baland bo'lsa, yurak asabiylikdan tez urib ketaversa, buni hisobiga miyada qon aylanishi yomonlashib, hokazo bosh og'rig'i tinimsiz bo'laversa, endi yaxshigina bitta muammo kelib chiqadi. Tanadagi kasallik muammosi. Demak, insonni tanasidagi kasalliki borki, u endi o'sha kasallikni ro'kach qilib, o'ziga ro'kach qiladi, atrofdagilarga ro'kach qiladi va yashashidagi muammolar paydo bo'ladi. Endi insonlarda yana bitta muammosi. Hissiyot muammosi kelib chiqadi. Kayfiyat juda ham baland, ko'tarinki, zavq, sevgi, mehr, eplay olish, qoniqish, bajara olaman, qila olaman, bolam yaxshi, xotinim yaxshi, erim yaxshi,
qo'shnim yaxshi, nimagadir hayotim yaxshi deyish o'rniga kayfiyat pastligi. Nima u yomon ekan, qachon bo'lar ekan? Voyey, qachon qilar ekan? Voyey, to'yni eplay olarmikan? Voyey, endi qanday qilamiz ekan? Ya'ni emotsional muammolar. Emotsional muammo pul yo'qlik muammosidan ham og'ir muammo hisoblanadi. Kayfiyatning yo'qligi, zavqning yo'qligi, insonni o'zidan qoniqmasligi, uyqusizligi, xavotiri, qo'rquvi bu emotsional muammolar tanadagi kasallik, ya'ni bir joyda bir ozgina yiring bo'lishi yoki bir joyi sinishidan og'irroq muammo hisoblanadi. Chunki sinish bitib ketishi mumkin, yara bitib ketishi mumkin, lekin kayfiyat yo'qligi, qoniqmaslik, charchoq, o'sha tanadagi yoqa-yoqa ko'chib yuruvchi og'irlik hislari yo'qolmaydi. Demak, insonning hayotidagi muammolar o'zi bilan o'zi chiqishmasligidan, atrofdagilar bilan chiqishmasligidan, ichxonasi bilan chiqishmasligidan, hissiyotlari bilan chiqishmasligidan paydo bo'ladi. Avvalo o'zingiz bilan chiqishib ko'ring. Ey, o'rtoq, deng o'zingizga. Men seni hurmat qilaman deng. Ey, o'rtoq, deng. Qo'lingdan keladi deng. Ey, o'rtoq. Ichingda yig'ilib ketgan charchoqlarni tasha deng. Qachon aytdingiz? Qachon do'stlashdingiz o'zingiz bilan? Bugun chiqishish muammosini hal qiling. O'zingiz bilan chiqishing. O'zingizni uyaltirmang. O'zingizni urmang. O'zingizni jazolamang. O'zingizdan kamchilik qidirmang, maqsad qo'ying. Atrofdagilarni uyaltirmang. Atrofdagilardan ayb qidirmang. Atrofdagilarni siqmang. Nima qilish kerak? Ovqat bo'lmasa, bozor qilib kelmasa. Buni hammasini maqsad qo'yib, qanday aytsam foyda bo'ladi? Deb ishlamagan odamda qattan foyda bo'lardi. Ishlamagan odam cho'ntagida puli bo'lmasa qattan maqsad qo'yasiz. Demak, o'zingiz ishlashingizga to'g'ri keladi. Ishdagi muammolar yechasiz, hayotdagi muammolarni ham yechasiz va hissiyotingizni to'g'rilab olasiz va marazsizlik muammolaringiz kamayadi. Yana bitta muammolardan biri eng og'ir, eng mushkuli 8 yoshda ham, 60 yoshda ham bo'ladigan muammo. Farzand bilan muammo. Ota 30 yoshda ekan, 8 yoshli bolasi bilan muammo. Farzandi o'ziga yoqmaydi, qilgan qilig'i yoqmaydi, sho'xligi yoqmaydi, xotirasi pastligi yoqmaydi, o'zi aytganday emasligi yoqmaydi. Menga qara, menga qara, menga bunday bo'l, deyurad. Yoki bolani o'yinchoqdek ko'radi. Ya'ni sen unday qilishim kerak, bunday qilishim. Xuddi plastilinda bola buni yo ota-ona bunday plastilinda qilib narsa qilarmish. Yo'q, bola uning ichki sifatlari bor. Tug'ilganda uning ichki boyligi bor. U qandaydir bir dunyoga bir sifat bilan kelgan. O'sha sifatni ota-ona topib rivojlantirish kerak. Mana ota-onani qiladigan ish. Endi ota-ona bu ishni qilmaydi-da, bola bilan munosabatda muammo bo'ladi. Yoki o'sha bolani yoqmasligi yoki bolani xuddi bir o'yinchoqdek qilib o'zi xohlagandek qilib o'ynash, ya'ni erkalash, unday bo'lasan, mamdek qilib yuboraman, sen bunday bo'lishing kerak, lekin o'zini erkinligi, o'zini hayotda tutgan o'rnini topishiga yo'l bermaslik. Mana ikkita muammo. Endi 60 yoshda ham muammo bo'ladi dedi. Qanaqa muammo? Endi ota-ona qaridi, farzandga kuni qoldi. Farzand bilan muammo juda ham og'ir. Ota-onani qaramaydi. Ota-onadan voz kechadi, ota-onaga e'tibor bermaydi. Ota-ona bir qaytlardadir oyoq osti bo'lib qolib ketadi. Nima qilish kerak? Avvalambor siz o'zingiz bilan chiqishing, yuqorida aytgandek, farzand bilan chiqisha olasiz. O'zingiz bilan chiqishing, ota-onangiz bilan chiqisha olasiz. O'zingizni ichki sifatlaringizni toping. Muammo har doim sizdan boshlanadi. Bizga muammolar bo'yicha murojaat qiling. Bizning telefon raqamimiz 90lik
944 46 12 psixomet klinikası o'smirlar, kattalar, oila muammolarida ishlab beramiz. Bizning psixologik kurslarimiz bor. O'zingizga ishonch kursi, munosabatlar kursi, bola tarbiyasi kursi, bolaga kasb tanlash kursi kabi bizda kurslar bor. Bizga murojaat qiling va albatta bizning kanalimizga obuna bo'ling. YouTube kanali, Telegram, Instagram hamda doktor Zemunso.uz sahifasiga a'zo bo'ling.